Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz umumiy pedagogika fanidan ma'ruza mashg'uloti. Mavzu 7-asrdan 14-asrning 1-yarmigacha O'rta Osiyoda tarbiya, maktab va pedagogik fikrlar. Rejamiz: 1-reja O'rta Osiyoda islom dinining kirib kelishi va rivojlanishi. 2-reja musulmon maktablari g'oyalarining kishilik jamiyati taraqqiyoti bilan o'zaro aloqadorligi. 3-reja Qur'oni Karim axloqiy falsafiy ta'limotlar manbai. 4-reja hadis ilmining paydo bo'lishi, muhaddislarning hadis ilmi rivojiga qo'shgan hissasi. 5-reja sufiylik ta'limoti va uning g'oyalari. Din, ijtimoiy ong shakli, muayyan turmush va tafakkur tarzi, ma'naviy qadriyat sifatida qarashimiz mumkin. Dinning asosiy funksiyalarini sanab o'tamiz. Kompensatorlik funksiyasi: har bir din o'z e'tiqod qiluvchilari uchun to'ldiruvchilik, tasalli beruvchilik tushunchasidir. Integratorlik funksiyasi birlashtiruvchilikdir. Regulyatorlik funksiyasi tartibga solish, nazorat qiluvchilikdir. Kommunikativlik funksiyasi aloqa bog'lashlik. Legitimlovchilik funksiyasi qonuniylashtirishdir. Islom dini ma'naviy axloqiy o'g'itlarning majmuidir, ya'ni uning mazmuni yagona xudo, Allohga iymon keltirish. Islom diniy ta'limotlarining asoslari Qur'on va hadis to'plamlarida, shuningdek 8-12 asrlarda davomida vujudga kelgan ilohiy adabiyotlarda o'z ifodasini topgan. Islom arabchadan olingan bo'lib, bo'ysunish, itoat etish degan ma'nolarni anglatadi. Jahonda dunyo aholisining 24.9%ini, ya'ni 1.8 milliard kishi islomga e'tiqod qiladi. Musulmon huquqshunosligi fiqhida sunniylar va shiyalar mazhablari mavjud. Sunniylar 4 ta mazhabdan: Hanafiylik, Shofiylik, Malikiylik, Hanbaliyadan iborat. Shiya 1 ta Jafariylik mazhablarda shakllangan. Islom dini 5 ta asos ustunga ega. 1-si kalima-i shahodat, 2-si namoz o'qish, 3-si roza tutish, 4-si zakot berish va 5-si imkoniyat topilsa haj qilish. Islom tarixiga ko'ra, Qur'onning sura va oyatlari Muhammad payg'ambarga parcha-parcha tarzda vahiy qilib borilgan. Bu vahiyning 1-chi bayoni Laylatul Qadr kechasi boshlanib, uning vafotigacha, ya'ni 23 yil davom etgan. Islom dini nur, iymon va hidoyatning boshlanishi bo'lgan ana shu tun diniy an'ana bo'yicha hijratdan 12 yil oldin Ramazon oyining 27 kuni o'tar kechasi milodiy hisob bilan 610 yilning 31 iyulidan 1 avgustiga o'tar kechasi deb hisoblanadi. Qur'onni vahiy qilishning boshlanishi to'g'risida Qadr surasida ifodalangan. 2-reja musulmon maktablari g'oyalarining kishilik jamiyati taraqqiyoti bilan o'zaro aloqadorligi. 7-asrdan boshlab arablar Mavrounnahrga ham hujum boshladi. 8-asr o'rtalarida esa butun Mavrounnahr zabt etildi. Natijada bu o'lka xalqiga ham islom dini qabul qildirildi. Arab tilini o'rganish joriy etildi. Maktablarda ham ta'lim arab tilida olib borilar va u yerda asosan Qur'oni Karim o'rganilar edi. Arab bo'lmagan bolalarga islom dini asoslari o'rganish maqsadida haftiyak, chor kitob kabi darsliklar o'qitilardi. 12 asrdan boshlab islom dinini turkiy tilda yozilgan asarlarda ham ommalashtirish boshlandi. Misol tariqasida Ahmad Yassaviyning Hikmatlar asarini keltirishimiz mumkin. Xalq asosan o'z ona tilida so'zlashsa ham, yozuv arab alifbosida edi. Har bir maktab talabasining soni 30-40 dan oshmagan. Masjidlarda huzuridagi maktablarda asosan Qur'on o'qitilgan, lekin Qur'onni o'qish bolalar uchun juda og'ir edi. Chunki maktabda asta-sekin faqat og'zaki mashq usuli savod chiqarishga o'tgach savod chiqarish qiyinlashdi. Madrasalarda 15, 20, 30, 40 va 100, 150 tacha talaba o'qigan. Madrasani bitirib chiqqan imom xatib, qozixonalar va boshqa ma'muriy ishlarda ish olib borar edi. 10-12 asrlarda islom dini rukunlari dars, tojik tilida she'r
va nasr bilan bayon qilingan. Maktablarda faqat o'g'il bolalar o'qishar, qizlar esa otinoylar uyida o'qitilar. Ular yozuvni emas, faqat o'qishni o'rgatdilar edi. 10-asr boshlarida madrasalar ham paydo bo'la boshladi. Madrasa so'zi dars o'tiladigan joy, ma'ruza tinglanadigan joy ma'nosini anglatadi. 17-asrda Sofi Allayorning turkiy tilda yozilgan she'r va boshqa asarlari vositasida islom dini rukunlari turkiy tilda o'rganila boshlandi. Asta-sekin ota-onalar bolalarini 6-7 hatto 5 yoshdan maktabga bera boshladilar. Qur'onni yod bilgan kishi qori deb atalardi. Madrasalarda musulmon diniy oqimlari, arab tili grammatikasi va qoidatchilik, ilohiyat, mantiq, notiqlik mahorati, kalam o'rgatilgan. Asta-sekin madrasalarda astronomiya, matematika, geografiya, kimyo kabi dunyoviy fanlar o'qitila boshladi. 3-chi reja: Qur'oni Karim axloqiy falsafiy ta'limotlar manbai. Qur'on arabchadan olingan bo'lib, o'qimoq, qiroat qilmoq degan ma'nolarni anglatadi. Musulmonlarning asosiy muqaddas kitobi. Islom e'tiqodiga ko'ra, Qur'on vahiy orqali Muhammad payg'ambarning milodiy 610-632 yillar davomida nozil qilingan. Islom ulamolari Qur'onning 30 xil nom va sifatlarini sanab o'tganlar. Qur'on matnlarining ko'p qismi Alloh bilan so'zlashish bilan, islom dushmanlari yoki undan ikkilanuvchilar bilan munozara qilish shaklida berilgan. Qur'onda 114 ta sura, 6226 ta oyat borligi e'tirof etilgan. Ammo Qur'on matnlarini taqsimlashga asosan oyatlar soni 6204, 6232, hatto 6666 gacha belgilangan va uni kitob shaklida keltirishda muayyan usul qo'llanilgan. Birinchi xalifa Abu Bakr davrida ridda, ya'ni dindan qaytishga qarshi olib borilgan qattiq janglarda Qur'onni to'liq yod olgan ko'plab qorilar halok bo'lib, Qur'onning kelajak avlodga saqlanmay yo'qolib ketish xavfi yo'q tug'ilgan paytda Umar ibn Xattob Abu Bakrga Qur'onni kitob holiga keltirib, jamlab qo'yish zarurligini maslahat beradi. Keyinchalik ayrim so'zlar boshqacha shaklda yozilishi va o'qilishga to'g'ri kelgan. Bu holatni ko'rgan xalifa Usmon ibn Affon Hafsadan Abu Bakr davridagi sahifalarni so'rab olib, undan bir necha nusxa ko'chirishga buyruq beradi. Mavrunnahrda Qur'onni o'rgatish bo'yicha husnixat va arifmetika bilan bir qatorda yana xususiy maktablarda shug'ullanar edilar. Mavrunnahrda arab bo'lmagan bolalar haftiyak 8-asrda tuzilgan bo'lib, Qur'on suralaridan 7 dan biri tanlab olingan, darslik sifatida o'rganilgan. Islom axloqiy masalalarga oid qarashlar Qur'on va uning tavsiflarida, hadislarda hamda shariat qo'llanmalarida ilohiy adabiyotlarda ifodalangan. Qur'on Alloh bilan so'zlashish, islom dushmanlari yoki undan ikkilanuvchilar bilan munozara qilish shaklida berilgan bo'lsa, hadis arabchadan olingan bo'lib, xabar, gap, yangilik degan ma'nolarni anglatib, Muhammad alayhissalom aytgan so'zlari, qilgan ishlari, iqrorlari to'g'risidagi rivoyatlar sanaladi. U kishilarni tenglikka, birodarlikka, tinch-totuv yashashga, saxiylikka undaydi. Biz Qur'onning necha asrlardan buyon insonning eng ulug' qadriyat sifatida e'zozlanib kelinishidan ham bilsak bo'ladi. Lekin Qur'onning axloqiy tamoyillarini noto'g'ri talqin qilib, yoshlarni to'g'ri yo'ldan ozdirishga harakat qilgan ba'zi yovuz kuchlar hozirgi kunda ham tajovuz qilmoqda. Qur'onda axloq va axloqiylik haqida muhim fikrlar uchraydi. Yaxshi xulqlar insoniy fazilatlar deb ko'rsatiladi. Islom dinining maqsadi yomonlikning oldini olish va kishilar to'g'ri yo'lga boshlashdan iborat. Saxovat, mehmondo'stlik, jasorat, sabr, qanoat, to'g'rilik, sodiqlikka katta e'tibor berilgan. Islom nafaqat ota-ona, balki qarindoshlar, yetimlar, kambag'allar, qo'shnilar,
umuman butun insoniyatga yaxshilikni ulug'laydi. Sadoqat, olijonoblik, shirinsuxonlik odoblari ko'rsatiladi. 4-reja. Hadis ilmining paydo bo'lishi, muhaddislarning hadis ilmi rivojiga qo'shgan hissasi. Hadislarni to'plash ishlari 8-asrdan boshlangan. Payg'ambar alayhisolamning ko'rgan va bilganlardan yozib olingan ma'lumotlariga qaraganda, dastlabki hadis to'plovchilar Az-Zuhuri, Al-Ansori, Abu Juvayr kabilar bo'lgan. 8-9 asrlar hadis ilmi uchun oltin davr hisoblanadi. Hadislar islom dini ta'limotida Qur'oni Karimdan keyingi mu'tabar manba sanaladi. Ularda payg'ambarimizning Muhammad alayhisalom musulmonlarning moddiy va ma'naviy jihatdan barkamol bo'lishi, ota-onaga hurmat, mehnatsevarlik, o'zaro ahillik, mehr-oqibat, ehson, sabr-toqat, kamtarlik, vafo, sadoqat, poklik kabi insoniy sifatlar haqidagi qilingan nasihatlari va yaxshi fazilatlarga erishish yo'llari bayon etilgan. Hadisning quyidagi yo'nalishlari mavjud. Musnad turli mavzularda degan ma'noni beradi. 2-si sahih, ishonarli degan ma'noni beradi. 3-si sunan, zaif degan ma'noni beradi. Musnad yo'nalishi. Bu yo'nalishda Abdulloh ibn Muso, Imom Ahmad ibn Hanbal asos solganlar. Ular turli mavzulardagi hadislarni to'plab, alifbo tartibida joylashtirganlar. Sahih yo'nalishi. Asosisi Imom al-Buxoriy kitobga eng to'g'ri, ishonarli hadislar kiritgan. Unda robiylar va tobiylar fikriga asoslanib kitobga kiritgan. Sunan yo'nalishi. Mazkur yo'nalishdagi hadislarga to'g'ri, ishonarli hadislar bilan bir qatorda zaif hadislar ham kiritilgan. Asoschilari Abu Dovud, Iso at-Termuziy, An-Nasoiy, Ibn Majjollar hisoblanadilar. Hadisda ta'lim va tarbiya masalalari, iymonning mukammal bo'lmog'ining 3 sharti ko'rsatiladi. 1-si to'g'ri e'tiqodli bo'lmoq. 2-si kishilar bilan yaxshi munosabatda bo'lmoq. 3-si kishi o'z ustida ishlamog'i va o'zini ibodat va itoatga chiniqtirmog'i lozim degan fikrlarni ilgari suradi. Hadislarda ta'lim, tarbiya, odob, axloq haqidagi fikrlar juda ko'p uchraydi. Arablar bosib olganidan keyin Mavrounnahrda ham arablardagi kabi mechitlar barpo etiladi. Masjidlar huzurida esa maktablar ochiladi. Bu maktablarda o'g'il bolalarga Qur'oni Karimni o'qishni o'rgatishga farmon beriladi. Mechit imomi bolalarni o'qitadi. Maktablarda arab tili muhim fan sifatida o'qitilgan. Agar Imom Buxoriy yodlagan 30,000 hadisni 4 jildlik Al-Jami As-Sahih miqdori bilan, ya'ni 7275 ta hadis bilan solishtirsak, 165 jild bo'ladi. Demak, Buxoriy shuncha jildga sig'adigan hadislarni yod bilgan. Imom Buxoriy 1080 ta muhaddisdan hadis eshitgan. Undan 90,000 kishi ishonarli hadislarni eshitgan. Manbalarga ko'ra, Imom Buxoriy 600,000 ga yaqin hadislarni to'plagan. Uning 90 ga yaqin ustozlari bo'lgan. 5-reja. Sufiylik ta'limoti va uning g'oyalari. Sufiylik ta'limoti 8-asr oxiri va 9-asr boshlarida paydo bo'lib, butun musulmon mamlakatlari, shu jumladan Mavrounnahrda ham keng tarqalgan. Sufiylik butun sharq ma'naviy hayoti, inson kamolati xususidagi g'oyalarning shakllanishida muhim rol o'ynaydi. U ilohiy poklik va insoniy go'zallikni idrok etish yo'li haqi, haq va haqiqatni himoya qilish vositasi bo'lib xizmat qiladi. Komillikning mezoni 2 narsa. 1-si axloq, ya'ni mu'min musulmon solih inson bo'lishi. 2-si o'z-o'zini tanimog'idan iborat. Sufiylar inson ma'naviy, ruhiy komillikka erishish yo'lida quyidagi 4 bosqichda o'tishi kerakligi deb hisoblaydilar.
birinchi bosqich shariat. Diniy marosim va shariat aqidalarga aynan ischil bajarish. Chunki shariat qonun bo'lib, bu qonun vujud va qalbni tarbiyalaydi. Ikkinchi bosqich tariqat. Nafsni tiyish, xushnudlik, xilvat, ma'naviy muhabbatni takomillashtirish, Xudo to'g'risida o'ylash, ya'ni o'zidan kechish, ko'nglini poklash, ruhini nurlantiruvchi faoliyat shakli hisoblaydi. 3-chi bosqich ma'rifat. Hamma narsa butun borliqning asosi Xudo ekanini, o'zlikning mohiyati Xudoning mohiyati bilan uyg'un ekanligi bilish va anglash. Mazkur holatda odam uchun kibru havo, manmanlik hamda shon-shuhrat bema'ni bo'lib ko'rinadi. Shunda u orif, ya'ni bilimli va Xudoni tanigan inson bo'ladi. 4-chi bosqich haqiqat. Mazkur bosqichda sufiy Xudoning dargohiga yetishi vasliga vosil bo'ladi. U bilan birlashadi. Vahdat tashkil etadi va shu asosida inson foniy, ya'ni anal haq bo'la oladi degan fikrlarni ilgari suradi. Sufiylikda 3 asosiy yo'nalish mavjud. Birinchi yo'nalish, birinchi sufiy Eronilik Abu Yazid Tayfur hisoblanadi. Sufi Husayn ibn Mansur Halloj esa o'zining Xudo bo'lgan Xudo bilan qo'shilgan isbotlash uchun anal haq, ya'ni men haqman, men xudoman deb da'vo qiladi hamda o'z ta'limotini ilgari suradi. Sufiylikning 2-chi oqimiga Imom G'azzoli, Ahmad Yassaviy sanaladilar. Ular inson kamolatga yetishi, ya'ni Xudo vasliga yetishi uchun ma'lum shartlarni bajarib muayyan yo'lni bosib o'tishi kerak degan fikrlarni ilgari suradi. Har bir sufiy islom talabalari qonun qoidalar aqidalari hamda Qur'onni haqiqat deb bilib, uning tobi bo'lishi va ularga so'zsiz amal qilishi yuqorida qayd etilgan yo'lning bosib o'tish shartidir deya uqtiradi. Sufiylikning 3-chi oqimi Naqshbandiya ta'limotining yaratilishi bilan bog'liqdir. Ya'ni shu o'rinda aytishimiz kerakki, Yassaviya tariqati va Naqshbandiya tariqatining bir-biridan farqi quyidagilardan iborat deb ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni Yassaviya tariqatida bu asosan jamiyatga ko'proq aralashish natijasida biz ko'proq gunohlarga uchrashimiz va Allohdan uzoqlashishimiz kerakligini fikr va g'oyalarni ilgari suradi. Ya'ni ko'z bilan ko'rmoqlik ham zinodir. Quloq bilan nojoiz gaplarni eshitmoqlik ham zinodir. Biron bir nojoiz tushunchalarni tanamiz bilan his qilmoq ham gunohdir. Shuning uchun ham bizlar tarki dunyo qilishmog'imiz, faqatgina Alloh vasliga yetish uchun Allohni tarannum etmog'imiz kerak degan fikrlarni ilgari suradi. Naqshbandiya tariqatida esa bu fikrga qarshi tarzda shunday g'oyalarni ilgari suradi. Ya'ni agarda biz tarki dunyo qilib Allohni vasliga yetish uchun harakat qilsak, jamiyatni kim tarbiyalaydi yoki jamiyatni kim rivojlantiradi degan fikr g'oyalarni ilgari suradi. Shuning uchun ham Naqshbandiya tariqatida asosiy g'oya sifatida dil bayotu dastbakor g'oyasini ilgari suradi. Ya'ni diling Allohda bo'lsin, qo'ling mehnatda bo'lsin. Bu yerda Naqshbandiya tariqatida asosan dil pokligini ilgari surilgan. Mazkur oqim 8-chi asrning oxirlarida shakllanib boradi. 14-chi, 15-chi asrlarda esa Markaziy Osiyoda ustuvor mavqeyga ega bo'lgan ta'limotga aylanadi. Naqshbandiya tariqati rivojlangan bunga qadar Markaziy Osiyoda Ahmad Yassaviy tomonidan asos solingan Yassaviya tariqati hukmron ta'limot sifatida qoladi. Xulosa sifatida shuni aytishimiz kerakki, Islom dini kirib kelishi 7-chi asrdan boshlangan bo'lsa, shu bugungacha ham Islom dinining ma'rifati, g'oyalari bugungi kungacha ham o'zining mavqeini va obro'sini yo'qotmagan deb olishimiz mumkin.
va har bir islomiy ta'limotlar yoki bo'lmasa islom madaniyatining O'rta Osiyo va Mavro-un-Nahrga ta'siri juda katta bo'lgan. Xususan bizlardagi binolarimizdagi naqshlar, turli xil geometrik shakllar islom madaniyatining ta'sirining eng katta misoli sifatida aytishimiz mumkin. Bugungi ma'ruzamizning qisqacha mazmuni mana shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.